Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Hamrakulov Murolam va Rustam Rahmonov va Najodbek. Azizlar, bugungi videorolikimizda sizlarga alzotrans.com saytini ochilish marosimini ko'rsatamiz. O'ylaymanki, sizlarga qiziqarli bo'ladi. Bu yerda 3 ta bloger, yana bir necha 4-inchisi ham kelyapti. Hali 5-inchi blogerlar. Blogerlar bugun ko'p bo'ladi, chunki alzotrans.com sayti ochilishi vaqti keldi. Agar siz ushbu saytni birinchi marotaba eshitayotgan bo'lsangiz, opisaniyada www.alzotrans.com saytiga kiring. Alzotrans. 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 Organizatsiya juda ham kuchli. Mana Rustam Rahmonov juda ham necha oydan beri tayyorlanasiz? 2 yil. 3 soat bo'ldi. Organizatsiya juda kuchliligidan biz beton. 1 yil qoldi. Hozir mana necha yil qoldi? Yarim soat qoldi, sizlar narasla bo'ldi. O'zingizlar ko'ryapsizlar, sizlarda ko'ngillar ko'tarish uchun sizlarga haliga nima osonlik yaratish uchun tunu kun uxlamasdan mana hozir ijoddamiz. Hozir sizlar sahnani ham ko'rasiz. Biz bu narsa chiqdi. Buni ushlaysiz, buni tortasiz. Yo, kelering, kelering. Operatorni ham tortib oldik. Endi bu yoqqa keling. Qanday boshlaysiz? Ochilish marosimiga bo'ldi. Birinchi aytadigan gapingiz nima? Do'stlar. Ha, mana bu yerga qarab qani. Tekst o'qing. Aha. Hozir bir tayyorgarligingizni ma'lum qilib. Tayyorgarlik. Hamma tekst o'qib bering. Endi tekst olib o'qib bermaysiz-ku. Endi bo'ladi. Davay, spontanni qani? Bu yozgan narsangizni o'z bilasiz, spontanni. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bizning taqdimotimizga xush kelibsiz. Bugungi bizning taqdimotimizdan maqsad sizlarga bugun ajoyib bir taklif qilish. Mana shu taklif haqida hozir bo'li podrobno Rustam Rahmonov va Murolam aytib o'tadi. Rustam Rahmonov, sizga so'z. Do'stlar, biz bu servisimiz juda ham qulaylik taraflari ko'p. Birinchidan, har bir avtobuslar visokakachественный avtobuslar bo'ladi. Sizlar raslaboni deydimi? Sizlarga azizlar shu orada Hamroqulov Murolim deb aytaymi? Ha. Hamroqulov Murolim deb so'z. Yo'q, sizlar. Qani endi boshlaymiz? Qani unda biz boshlaymiz. Azizlar, men bilasizlar, har doim so'zga boy Hamroqulov Murolim efirga chiqyapti. Men sizlarga osongina, qisqagina o'rgataman, chunki bizning saytimiz eng zo'ri alzotrans.com. 50 marta. Qayerdan ketadi? Bu yog'ini endi dokumentalni filmni to'liq bilib olasizlar. Men sizlarga qisqa qilib aytib beryapman. Sizlarga ham shu orada. Shu filmda bilib olasizlar. Sen hozir kelasiz, chunki o'tir. Akraman, xolos. Aizlar, mana hozir alzotrans saytini ochilishiga turibmiz. Bir necha daqiqalardan keyin biz ochiladi. Hozir ochilish marosimiga ozgina daqiqa qolganda men sizlarga Samarqand choyxonasini, nomer 1 choyxonasini ko'rsatib chiqaman. Qani unda biz boshlaymiz. Oshni yeb bo'lganimizdan so'ng ochilish marosimimiz boshlanadi. Albatta, birinchi bo'lib taom, keyin bahs kalom bo'ladi. Bo'ldi, aka. Sizlar kelinglar, o'tiringlar. Men yozdim, olganim. Kim keladi o'yin? Hotelni hozir. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli mehmonlar. Bugun sizlarni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bizning taqdimotimizga vaqt topib kelganingiz uchun o'zimizni minnatdorligimizni bildirib o'tamiz va bugungi prezentatsiyamizni ochish uchun so'z navbatini Rustam Rahmonovga beramiz. Qarsaklaringiz ostida. Chiroyli gapirolmasam ham, birinchi marta kompaniya ochyapmiz, birinchi marta prezentatsiya qilyapmiz. Hozir sizlarga bir maslahatim, bitta videorolikni ko'ringlar, shundan ozgina qanaqadir o'zingizlarga xulosa chiqarasizlar degan umiddaman.
Oşu video rolüydü bir köreyle. Каждый приходил на приоритетный курс. Вы знаете, как грузили нас, вот товарный вагон, значит, не ходящий большой. И меня, значит, сразу отправили в больницу. В больнице нас приняли, такие врачи были, вы знаете, очень ухаживали хорошо за нами. Каждый приходил на привокзальную площадь. Люди, значит, с чемоданами, с мешками, кого ничего не сидели и ждали. По эвакуации государственной, если завод, фабрика, их тут же распределяли куда-то. Но мы каждый ходили туда, и вот у кого ей была возможность, брали к себе. Потому что к вечеру никого не осталось. Всех ходили. Всевышний распределял земли между народами сотворенного им мира. Узбек и в те времена был таким же добродушным и необыкновенно приветливым, как сейчас. В толпе собравшихся он отвешивал поклоны, дружелюбно улыбался и, уступая свою очередь, то и дело говорил: «Прошу, прошу, Мархамат, проходите, пожалуйста». И так узбек остался последним в очереди. Господь сказал ему: «Эй, дитя мое, узбек, ты оказался поистине щедрым душой, но земля у меня кончилась. Придется дать тебе кусочек рая». Мои друзья, везли кордила в Узбекистан, в Рушиларда, Россия, бөлген 300 мин етим есерларды, өз барыгы оғайна, Тошкен, Тошкен нон шахра дейшады. Бір күнде даже шухама етимларды автовокзалдан алып кетишкен екен одамлар. Бір күнде 300 мин одамды. Бу өзі агар хисоблап көрсеңдер, бір елде ем мынча одамны өз барыгы болмаса керек башка давлатта. Бізді яраткан компаниямызды кулайлык тарафын масалага түшүндүрмөкчүмүн. Халы презентация тугагандан кийин колдон келгенче савол жооплар кылабыз. Саволуңар болсо бересиңер. Биз яраткан компания бу alzotrans.com. Азыр видео роликти койсоңуз, мурунума түшүндүрүп болот. Достор, өзүңөр хабардарсыңар, основной хозы адамдар көрөткөн нерсе бу YouTube. YouTube'да бөлөдүгөн ар бир окуяларды көрсөтүп барабыз. Бу мен менен бирге башка мына видео блогерлер, өзүңөр хамманы жакшы таанысыңар. Биз яраткан компания, достор, биринчиден şu YouTube'da бөлөдүгөн айрым doğru okup aytkanda norozu çiliklerdi, kaytarış maksattı. Şu harfalı avtobüsle reklaması, cüdeyen köpçilik odamlardı. Doğruşuna aytkanda ne? Yoğunluk etekken doğru okup aytamız. Yaratkan kampanyamız şunlay bir kulaylık taraf şundaki aynen şu biz servisli kuşaytırganımız bu şu YouTube'dan avtobüslerde reklamasını birinciden şu odur okuladı. Reklamalar. Bundan taşlar ama özüyle kuruyordu. Murolun kanalda olmuş bir patlayışı. Lekin reklamalar sobiga aynen prasmotorla düşüp oraya yaptı. Şunu sobiga olup aynen YouTube'da hama reklamalarda avtobüsle reklamasını yığıştıramızda servis yaratan. Bu servis dostlar cüdeyem katta kulaylık tarafları şunlayı borat ki özüyle kırıp tanışıp tanışıp uzun gelsin. Nima kanak avtobusdan geçiş, yok ki sprinter, yok ki lehkavoy moşin bulan, geçiş uzun gelsin. Şu bulan bir kanda orada nasıl olar? Biz yaratkan narsa, biz bilet sokmayız, biz avtobusga çakırmayız. Hamasını özüyle kılasın. Kak bla bla kar degen programada ben bunu kırıp özüyle tanışsın. Kaysa avtobusdan geçiş, kayerden geçiş, kayerge boruş. Biz yaratkan narsa prosto bu servis. Biz avtobusçılar bilan ham ishlagan paytimiz adilni dogur qilamiz ular bilan. Dogur sostav qilib shuna ishlaymizki, ular har bir bizni bo'lgan talablarimizga javob berishadi. Biz ular bilan har oy, har hafta ular bilan
Bilsak nimalar o'tkazib turamiz. Ularni to'g'ri ishlashiga. Chunki juda ham ko'p odamlar aynan shu avtobus servislardan qanday to'g'ri qilib aytsam, norozi, yaxshi bormayapmiz deydi. Qozog'istonga tashab ketishyapti degan gaplar bo'lyapti. Shularni hammasini servisni kassa sinyor qilish uchun o'zingizlar ko'rasizlar. Hozir texnikiy tarafdan qanday qilib Algorex'ga registratsiya qilishni Murolim yana tushuntirib o'tadi. Tushunib o'rganganingizdan keyin yana savol-javoblar bo'ladi. Savol-javoblar bo'lib nima qilamiz? Nima desam bo'ladi? Savol-javoblar bo'ladi. Uzr, lekin men yaxshi gapirolmayman. Unchalik midiyni odam emasman. Nimadir tushuntira olmagan bo'lsam, o'zimdan uzr. Yaxshi gapirolmayman, shuncha gapirib qo'ydingizmi? Endi kassaferiz ostida Uzbum TV kanali asoschisi Hamroqulov Murolimni taklif qilamiz. Kassaferi eshitmayapti muxlislari bor Murolim. Barchangizga assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, sizlar bilan Hamroqulov Murolim aka. Azizlar, men sizlarga hozir o'zimizni azotrans.com 3w.azotrans.com. Azizlar, hammamizning qo'limizda hozir telefon, mobil telefonlarimiz bor. Sizlardan iltimos shu saytga kirishlarda sizlarga iltimos qilib qolardim. Hozir nacha o'g'lim men sizlarga ko'rsataman. Nima deb yozishni? 3w.alzotrans.com. Rahmat sizlardan. Albatta men sekin-asta sizlarga tushuntirib o'taman. Alzotrans.com sayti qanday saytga qanday obuna bo'lishni va shu orada vaditellar qanday qilib o'ziga anketa to'ldirishni. Shu orada bu sayt orqali siz hammangiz shu orqali mablag' to'rsanglar bo'ladi. Ko'p odam biz kommentariyalarda yozib qoldiradi, internetdan qanday qilib pul topasizlar? Bizga ham o'rgatinglar deb. Mana sizlarga shu azotrans.com shu orqali pul topsa bo'ladi. 3-4-chi videoni qo'ysangiz, sekin men. Tak, men ko'taraman. Google Chrome'ga kirdik, azizlar. Kompyuterdan, telefondan, qayerdan bo'lishidan qat'iy nazar, Google Chrome'da ochasiz. Azotrans.com deb yozasizlar. Kirdinglar, kirganlar bormi? Qo'linglar ko'taringlar. Rahmat katta, rahmat. Sizlar ham kirdinglar, rahmat aka. Azotrans.com ochildi. Ko'rdinglar, stop. Ey, qana ketdi. Chira ketdi. Stop. Ko'rdinglar, bu yerda bizni Putin. Endi bu prosta primer sizlar uchun bo'lyapti. Xuddi shunday qilib sizlar ham voditellar. Xuddi shunday qilib sizlar anketa to'ldirasizlar. Sizlarning o'zingizni rasmingiz bo'ladi bu yerda. Uber, Get sizlarga misol keltirib aytayapman. Xuddi shunday anketalar to'ldirasizlar va narxlari turibdi. 5000, 6000, 6000. O'zingiz aytasiz, bizni anketa to'ldirayotganda o'zingiz yozasiz hamma narsa. Bo'lsin. Shu orada заказать и цена. Заказать qilib sizni barcha klientlaringizlar sizlarni zakaz qiladi. Mayatga borishim kerak deb. Shu orada mana Moskva, Moskva Bishkek, Bishkek Moskva, yo'lsam Moskva Toshkent, Toshkent Moskva. Xuddi shunday Piterga ham albatta bor. O'zi registratsiyani ko'rsataman hozir sizlarga. Registratsiyani bosasiz. Mana registratsiya klienti, registratsiya voditelyi. Ruschani ham tushunamiz. Shu orada registratsiya klienti. Klient bo'lib kirsangiz ham mana email to'ldirasiz. Har doim Odnoklassnik kontakt ochishga o'xshab, xuddi shunday email. Bustrans telefonni o'zingizning raqamingizga yozasiz. O'zingizdan. Bu yerda pastida ham referral ссылка, если имеется deyapti. Keyinchalik biz o'zimizni referral ссылкаларimiz yo'qsa, referral o'zimizning raqamlarimizni qoldiramiz. Keyinchalik siz ham masalan do'stingiz bu saytga kirmoqchi bo'lsa, sizning nomeringizni tersa, sizga u odam registratsiyadan o'tgan uchun sizga shotingizga $8 yoziladi. $8 500 rubl. Endi yani, misol qilib aytaman, 500 rubl yoziladi. U odam 1 rubl topadi. Keyin u odam ham o'ziga referral olib turib, do'stlariga qanchalik aytsa, shunchalik u ham mablag' topadi. Uni qanday qilib olishni ham video mana oxirida aytib o'taman. Qanday qilib olish, qanday qilib topish. Parollarni teramiz, har doimgidek повтор parol, номер реферала, если имеется, buni tushuntirib o'tdim, referalni bosasiz, registratsiyadan o'tasiz, ya'ni ro'yxatdan o'tasiz. Ro'yxatdan o'tdingiz, сохранить пароль, birinchi
qiladigan ishimiz bu yerda nomeringizni, telefon raqamingizni, masalan, Odnoklassnik kontakt ochsangiz ham, u nomada potvrzdat qilishga, potvrzdeniye paroli deb. Nomeringizni shu yerda tepada chiqadi, bosasiz, telefoningizga SMS keladi. SMS kelar 4 harfdan bo'lgan. 4 harfdan teras уже подтверждение bo'ladi. Siz alzotrans.com da obunachisi bo'lasiz. Shu orada ishchisi ham bo'ladi. Shu orqali ishlasangiz bo'ladi. Endi yaxshida tushuntiryapman, azizlar, o'ylaymanki, rahmat. Bu yerda zakazать номер телефона пассажира. Endi keyinchalik bu klientlaringizga bu osonroq bo'ladi. Описаниега, мене документам йок, я бомасам, мен манака кинчили ахвалдаман, я бомасам пулым мунчали, масал арзон лаштыли. Хохла гянам, я осушу мүмкін. Я хочу куда-то. Домой. Я хочу домой. Деми озад, багаж, ручной клад. Буны хам хохла гянда, ручной клад, я багаж. Заказ билетке, кеген боса берам, она уже кызыл, нама билан, я озалы чихиапты, осон роболы штун. Shu orada mana ko'ryapsizlar, avtobusda bo'lsa, avtobusda joy bo'ladi. Buni siz qanday bilib olasiz? Sizning telefon raqamingizga, voditellar telefon raqamingizga SMS keladi. Palonchi, pistonchi, mashina nomerda sizga joy tanlamoqchi deydi. Joy tanlamoqchi deb turib sizga raqam keladi, siz uni potvrzdat qilasiz, bo'ldi. U odam sizning klientingiz, mashina joydan o'zingiz joyidan to'ladi. Keyin kirganingizda ham o'zingiz profilingizga kirganingizda 55 ta odamdan 54 ta qoladi. Уже bitta odamingiz bor. Xuddi shunday bo'l. Bu sayt nimasi udobli? Oldingi, masalan, hozirgi klientlardan 2 barobar ko'p klient bo'ladi. Bu yerda bitta blogger reklama qilmaydi bu saytda. YouTube'da nechta blogerlar bo'lsa, Azotra keyinchalik bizning niyatimiz osonroq, effektivniroq va ishonchliroq. Keyinchalik voditellar ishonchli bo'ladi. Ba'zi birlarni ko'rdik, endi xafa bo'lmaysizlar. Voditellar hamyo uyutna deydi, Wi-Fi bor, plus hamyo chotki-chotki deb reklamalar qildirtiradi kanallarga. U mashinalarga o'tirsangiz Wi-Fi ham yo'q. Просто алдо, дальше biz ashi imeytsa bormi narsa, xuddi ashini yozamiz. Yo'qmi, iloji yo'q. Keyin kech orqa qaytarsangiz. Yo'q, yana aizlar, mana hozir sizlarga ko'rsataman. Значок yulduzlarni ko'ryapsizlar, ha? Qancha sizning yulduzingiz ko'p bo'lsa, sizning klientingiz ham ko'p bo'ladi. Bu yulduzni qanday oladi? Siz klientingiz sizdan davolni, ya'ni siz cho'tki zo'r olib olardingiz, uni endi undan aytasiz. Avtotransga agar yaxshi olib borgan bo'lsa, baho berib qo'yingiz. Unda tepa ko'ryapsizlar, vaši odzivi. Buni hamma ham qila olmaydi. Vaši odziviga bossa, u odamda o'zini kodi bo'ladi. Masalan, aytdim sizlarga boshida, uni kodi bo'ladi, u orqali klient sizlarga. U sizning klientingiz, uni klienti. Vaši kodni teratda sizga 5 baho beradi, 5 ta yulduz beradi. Yulduzingiz qancha ko'p bo'lsa, sizga ashuncha klient bo'ladi. Mana 54-55 tadan bitta klienti bor bu odamda. Bu odamda endi Moskovskiy metro. Moskovskiy metroda 19:00 da Toshkentga ketadi deb turib SMS boradi va nimaga klientlarga klient biladi 19:00 da men ketishim kerak. Obязательно Moskovskiy metroda bo'lishim kerak dedi. Endi voditellar u yerdan bu yerga borib yurmaydi. Точно SMS-lar boriladi. Ya'ni yarim soat qolganda ham shoshiling, ketib qolishi mumkin deb predupreждение beradi. Shu paytda agar rostdan bir 10-15 minutga kechikib qolsa, sizga o'ziga lichno o'zi nima klientlar telefon qiladi. Telefon qilib, aka, iltimos 5 daqiqa kutib turing. Yetib hozir kelib qoldim deyish ham mumkin. Bu ham bor. Bo'lmasam ketib yuboringlar deya olmaymiz. Sizlar ham klientsiz ketmaysizlar albatta. Yana tushuntirib o'taman, hozir endi klientlar ko'p odam aytadi, shu keyin aytdilar, ko'p odam aytdi, shu nima parikmaykerlarga ham ishlaydi. Parikmayker bu yerga biz voditellardan tashqari ularni ham chaqirdik-da, parikmaykerlarni, biznesmenlarni, dokument qiladigan odamlarni o'tirishibdi.
nimaga biz ularni chaqirdik? Parikmaykerlardan misol qilaman. Siz bu sayt orqali pul ishlasangiz, mablag' ishlasangiz, hozir mablag'ni o'tkazishni ham aytib o'taman. Mablag' ishladingiz, sizni shotingizda, onlayn shotingizda 5 dollar pulingiz bor. Endi misol qilamiz, 5 dollar. Siz parikmaykerga kelib sochingizni oldirasiz. Hammamiz hozir u yerda kafega kirsak ham o'zbek, soch oladigan joyga kirsak ham o'zbek. Asha odamning kirasida a'zoga obuna bo'lganmiz, ha bo'lganman. A'zo ishlaysizmi? Ha, ishlayman. Men sochimni oldirishim kerak. Sochingizni oldirasiz, pul to'lamaysiz. A'zo orqali pul to'laysiz. U 13 shotdan o'zingiz shotingizdan 13 shotiga pul o'tkazib qo'yasiz. Ularga va bu saytda ishlaydiganlarga men va Rustam Rahmonov mablag' to'layman. Keyinchalik, masalan, u 5 dollarda bermaymiz, 10 dollarda bermaymiz. Qachon 100 dollar bo'lganda bizga qo'ng'iroq qiladi yo biz bilan aloqaga chiqadi. Shu orqali biz ular bilan bog'lanib, albatta, xohlasa Sberbankga o'tkazamiz. Bu yerda mashinachilik yo'q. Keyin shu orada aytib o'taman, bilsanglar ko'pinglar bizni благотворительность orqali tanigansizlar. To'g'ri, bu haqiqat. Shu orqali bizdan bizda masalan bitta klient 1000 rublga ketyapti. 1000 rublga ketyapti, 1000 rubldan 7% 7% благотворительностьga ketadi. Donation biz keyinchalik bir odamlardan pul so'ramaymiz. Hali keling aka, mana unga yordam berib qo'yaylik, mana o'zbek yurtdoshimiz qiynalib qoldi, kelinglar shular yordam demaymiz-da. Shu 7% dan olamiz. Bu mablag'lar yig'iladi. Bironta bizni o'zimiz ham yurtimiz rostdan qiynalyaptimi? Ashu mablag'dan u so'z fond to'planadi. So'z fond to'planib, shunda yordam beramiz. Ko'p odam kommentariyada yozdi, kommentariyalarni o'qib turamiz, xalq bilan biz bog'lanib turamiz. Ular yozdi, shu Rustamjon pul qolmadi yo, Mironimjon yo, odamlar problemalar ko'payib ketdi-yu, bizda ham problemalar bor. Shulardan qutulish maqsadida, ovozim eshitilyapti hammalaring? Eshitilyapti? Shulardan qutulish maqsadida biz azotrans.com saytini ochdik. Bu saytda sizlardan iltimos, hozir balkim sizlarga qiyin tuyulishi mumkin. Hamma narsa leksiya bilan emas, praktikada o'rganasiz. Bir keyinchalik, masalan, saytlarda ham darsliklar o'tkazamiz. Hozir deyarli hammalar tushunib oldilar, registratsiyadan o'tishni va profil to'ldirishni. Sizlar profil to'ldirganingizda bizni o'zimizni administrator bor, bu saytda katta admini bor. Voditelarni hammasini ham qabul qila olmaydi. U tekshirib chiqadi. Tekshirib chiqib, baloncha pistonchi odam rostdan siznikimi Mirolim? Yo'qsam rostdan Rustam Rahmonov siznikimi? Deganda biz aytamiz, "Ha aka, bizniki. Dabro beroring." Bu yerga hozir ko'rikdan o'tish, nima, anketa to'ldirish bepul. Bepul. Hozirda mablag' so'ralmaydi. Keyinchalik sizlar klientinglar olganingizdan keyin klientga sizlar bu Azotransga mablag' to'laysizlar klientga. Hozir sizlar YouTube'ga reklama qo'yasizlar. Reklama 1000 rubldan 2500 3000 rublgacha. Shafyorlar biladi, sizlar bilsanglar kerak, to'g'rimi? Undan sizlar bilmaysizlar, shu 100 ming ta 200 ming ta odam ko'ryaptimi? Ulardan telefon qilsa 10 ming ta yo, 10 ming ta 10 ta 15 ta telefon qiladi. Sizlarga ne bo'lganda, sizlar pulni berib qo'yasizlar, ular promotor qilyapti, masalan, endi obunachi, nima, YouTuberlar. No sizlar yo 5 ta yo 4 ta odam undan olyapsizlar. Endi Azotransda undan 2 barobar ko'p olasizlar. 2 barobar ko'p bo'ladi. Chunki odamlar yangi revolyutsiya chiqadi, o'rganadi. Menda azizlar shu aytib o'tdim, shu pulni ham biz o'tkazib, barcha mablag'ingizni biz o'tkazib beramiz deb. Birinchi registratsiyadan o'tgan odam 500 rubl topadi, 8 dollar referral ssilka odam keyinchalik do'stlarini taklif qilsa, sizda 1 dollardan qo'shilib turadi. 1 dollardan qo'shilib qachon 100 dollar qilganingizda albatta biz bilan bog'lanasizlar, UzBomb yo bo'lsa Rustam Rahmonov kanali bilan. Keyin biz sizlarga asha mablag'ni o'tkazib beramiz. O'ylaymanki, qo'ldan kelgancha harakat qildim. Parikmaker biznesmenlar bo'lsa, biznesmenlarda masalan dokumentni Azotrans orqali o'tkazasizlar, mana dokumentchilarga masalan registratsiya qilmoqchiman, 4,5 ming pul to'lashim kerak. Shunga Azotransda meni masalan 150 dollar pulim bor. Cho'ntagimda emas, 150 dollar pulim bor. Keling, men sizga o'tkazib beraman, dokumentimni to'laman. Xuddi shunday qilib, kashalyok, elektron kashalyok o'tkazib berasizlar. Bu odam keyinchalik biz bilan bog'lanadi. Meni mashincha pulim bor. Chiqarib beringlar. Biz chiqarib beramiz shu orada. O'ylaymanki, sizlarga ozgina bo'lsa ham tushunarli bo'ldi. Qo'ldan kelgancha men harakat qildim. azotrans.com saytiga albatta tashrif buyuringlar va UzBomb kanaliga obuna bo'linglar. Xayr. Rahmat, qonun.
Keling endi jonli muloqot uyushtiramiz. Ko'pchilikda savollar tug'ilgan bo'lishi uchun Rustam, marhamat sahnaga. O'tirgan joyidan qattiqroq gapirib bersangizlar, shu mana sahnaga javob beramiz. Keling Rustam. Kimda savollar bor birinchi? Kimda qanaqa savol tug'ildi? Man tushunmadim. Javob berishimiz mumkin. Endi hammaga hamma narsa tushunarli. Savollar yo'q. Masalan, bizdan hozircha keling 15 ta 20 ta odam bo'lsa, baribir bu sistemaga birdaniga o'tib bo'lmaydi. Hamma birdaniga buni bo'lmaydi. Lekin vaqti kelib, bizning saytimizni so'q 50 mingtadir, balki 10 mingta odam bo'lgandan keyin bu narsa juda ham tez va osonlashadi. Chunki kelayotgan, ketayotgan odamlar avtobuslarni oddiy qilib aytganda o'zimizning pitagida turmaydi. Keladi yo ketadi. Endi yarimi biz tarafdan to'lsa hozircha yarım boşa taraftan duruyor. Ayaktan burada çıkabiliriz. Çıkalım. Her gün bir reis. Mesela Peter'den, Moskva'dan iki tane reis çıkıp gidiyor. Bir yengil moşulardan taşlandı. Bu da yani 100-200 kişi her gün Özbekistan geçiyor. Ama gelecekte yani Özbekistan'la Rusya'ya gelişten yürü koyalımız. Bu sayfa ne fakat, sayfa şuncalık yengil kıganımız, misal Wi-Fi ne varlardan şart değilmez. Minimal megabaytlarla ne bir şeyler adı sayfa. Özbekistan'la hem o son boyladı bunlar zaten faydalanmış. Oğla böse bir malı verildi. Avtobüs esnaf alakalı Pampu Gökler, Mahfuz, Vaydi Dürgeler'le anı ve bizge bir sum hiç kim vermeyin. Bizde fakat saytımızda registrasiya bo'ladi, pulni voditelga beradi. Bizga bir so'm hech kim bermaydi. Bizning maqsadimiz, aytayapman-ku, качественный сервис qilish. Mana BlaBlaCar kim biladi shu programmani? Вот, xuddi shuni desam bo'ladi. Biz pulimizga bir so'm olmaymiz. Hamma registratsiya qilgan odamlar registratsiya qiladi, avtobus o'zi telefon qiladi, boradi avtobusga pulini beradi. Bizga hech kim pul bermaydi. Şoförler mi? Uçak bizden mi almış burada? Partnerski program, o yüzden bir gün top oynamaya çalışıyoruz. Kim ne kadar kısa oldu? Eş tamam. Точно. Masalan, hozir bu saytni bizdan ham oldin katta ochgan odam bor-da. Shu endi katta ochgan odam bo'lsa, masalan, YouTube kompaniya banklarda qo'yib qo'ygan. Senlar oila berasan. Xuddi shunday biz hozir shu yerdamiz. Masalan, siz 120 dollar topdingiz, bizga screenshot qilib WhatsApp yoki bo'lmasam qayerdan bo'lsa, meni 120 dollarim bor, menga tashab qo'ying. Biz sizni ko'ramiz. Shu yerda bilamiz. Ha, rostdan 120 dollar. Sizni Sberbankingizni so'rayapmiz. Bizda pul qanday bo'ladi? Hozir Rustam Rahmonov aytdi, shuda klientlardan olmaymiz. To'g'ri, biz klientlardan olmaymiz. Boshda ko'rsatib o'tdim, 55 ta odamdan 54 ta qoldi. Bitta odam ketdi. 55 ta odam bitta odamdan 10%. Masalan, 1000 rubl olaman bitta odamdan. 55 ming shot tushiladi. Uni voditel Azotransga beradi. U Azotransdan o'sha mablag' sizni oyligingiz beriladi. Masalan, 120 dollar. İkinci odam da oylığı veriladi. Aylanıp hamma bir-biriga 55 ming bo'linadi. Undan aytib o'tdim 7% благотворительностьga ketadi. Bu yerda kanalni o'zining administratorlari bor, ularga olinadi. SMS sizni telefoningizga kelayotgan SMSlar hammasini o'zini joylari bor. Bu narsani o'ylanib, o'rganib, shu chiqaryapman. Yana
Ben sizga yana savolingizga to'liqroq javob beraman. Hozirda ham qarang-da, masalan, avtobuslar bitta ikkita Sankt-Peterburgda. Lekin avtobusni odam to'ldiradiganlar, reklama beradigan YouTube'da juda ham ko'p. Shu masalada ishlanadi hammasi. Lekin bu YouTube'dagi reklamalar yig'ishtiriladi hammasi, lekin prodavetslar juda ham ko'p bo'ladi. Hamma YouTuberlar bo'lishi mumkin. Oldingizdagi odam sizni registratsiya qilsa ham siz o'sha oldingizdagi odam shuna bo'lishlar. Har bitta registratsiya qilingan va ketgan odamdan 500 rubl odam ishlaydi. Mana masalan siz 400 ga registratsiya qilasiz, o'sha 400 ketsa, siz bundan 500 rubl ishlaysiz. Shunaqa. Yana kimga savol bor? Endi 10 mingtasi 10 mingtasidan 10 ming qolyapti avto transport saytiga. Endi yo'q, siz birinchi registratsiya qilsangiz, sizni 8 masalan, siz registratsiya qildingiz, уже 8 dollar. Siz birinchi registratsiya qildingiz, sizni 8 dollar mablag'ingiz bor. Endi sizni orqangizdan odamlar, masalan, do'stingiz, atrofingizdagi odamlar registratsiya qilyapti, siz nomeringizni referral ssilkaga bosyapti. Referral ssilkaga bosyapti, siz ashindan 1 dollardan topa olasiz. Qancha odam ko'paytirsangiz, ashincha sizga mablag' tushaveradi. Bu birinchi 8 dollar berilishi bu bonus. Siz odam to'ldirib, masalan, posrednik bo'lsangiz, bitta sayt, mana shu avtobusga. Ashindan siz har bitta klientdan 8 dollar, 8 dollar bitta klientdan. Endi u dollar kursiga qarab, balki 500 rubl bo'lsa kerak, hozir kursiga qarab bitta klientdan 500 rubl olasiz. Kuniga qancha to'ldirish bu endi o'zingizga bog'liq, o'zingizga bog'liq. Boshqa savollar bormi? Agar tushungan bo'lsa, hamma narsa sizlarga tushunarli. Endi yana podrobni hammasini YouTube kanallarda tushuntirib boramiz. Men aminman bu Zoyla Topkan proyekt aminman bu ishlashiga ishonaman, shu biz bir yildan keyin juda ham o'zam katta bosqichlarga ega bo'lamiz, chunki hamma youtuberlar hammasi o'zimizni tanishlar. И bu bilan bir qatorda bu saytdan foydalanuvchilarga ham juda ham qulaylik taraflari bo'ladi. Hammalarga rahmat, kelganinglar uchun boshimiz ko'p ketdi. Osh yo'qdan bo'lsa kanallarga obuna bo'linglar. Hali qo'ldan kelguncha yana katta-katta proyektlarni ko'rsatamiz. Mana Samarqand nomer 1 kafe kimdir birinchi marta kelib turibdi. Bemalol kelinglar. Mana biz tarafdan kelsa qancha skidka? Samarqand kafega biz tarafdan odamlar kelsa necha protsent skidka? Qancha? 10%. Mana do'stlar, 10% shopdan skidka biz tarafdan kelsanglar. Yana YouTube kanalda ham ko'pchilik ko'rib turibdi. Shundan kelar. Rahmat sizga ham shuncha mana qo'llab, sizga chaqirdingiz, o'tkazdingiz. Rahmat hammalarga kelganlarga. Mana birovni ham beraman, birovni sabr xayrlashib qo'ying. Aytinglar sizlarga kattakon rahmat. Azotrans.com saytimga takrorlayapman, chunki bu sayt kelajagi bor. Kelajagi bor sayt. Hozir sizlarga balki sal tushunmovchilik bo'layotgandir. Men o'zimga ham birinchi marotaba shuna bo'lgan. Shuning uchun sizlarga kattakon rahmat. O'rganishda davom etinglar, bizni ko'rishda davom etinglar. Chunki biz o'rgatamiz, dalishib bunda qanaqa qilib ishlash, qanday mablag' topish, qanday jo'natamiz. Hammasini Rustam Rahmonov kanalida, Uzbon TV kanalida hammasini ko'rasizlar. Qadamlaringizga hasanot, sizlarga kattakon rahmat. Bizning kanalga obuna bo'ling. Kelgusi rolikda o'tirishlar, o'tirishlarda ko'rishguncha. Xayr bo'lsin. Sog' bo'linglar. Bemalol o'tirib, yeb-ichib, hali o'yin kulgi